Assalomu alaykum. Yangilanish va yasharish mavsumida biz rasmiy shaxs bilan norasmiy vaziyatda suhbatlashish uchun yana efirdamiz. Maqsadimiz aniq, avval taom keyin kalom deganlardek, siz teletomoshabinlarga noodatiy taom retseptini taqdim etish, shu asnoda ko'rsatuvimizga taklif etilgan mehmon bilan samimiy suhbat qurish. Aynan shu taqlid siz bilgan shaxsning bilmaganingiz jihatlarini birgalikda kashf etamiz. Ayol jamiyat gultoji, xonadonlarimizning fayz va farishtasi. Xotin-qizlarning oilada o'zaro hurmat va hamjihatlik, mehr-oqibat muhitini saqlashdagi, farzandlar tarbiyasidagi, jamiyatimiz taraqqiyotidagi qo'shayotgan hissasi beqiyos. Mahallada ham, oilada ham faol ayolning bir kuni bilan tanishish chetdan qaraganda unchalik murakkab ko'rinmaydigan, ammo g'oyat muhim vazifalar haqida bilish maqsadida bugun yangilanish mavsumida ko'rsatuvimizga yangi tashkil etilgan Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri o'rinbosari, Mehnat shuhrati ordeni sohibasi Elmira Bosxonovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elmira opa, sizni ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Va biz ayollar ish joyimizni qanchalik yaxshi ko'rmaylik, baribir oshxonada o'zimizni yengil va erkin his qilamiz. Shuning uchun samimiy suhbatga tomon yo'lni oshxonadan boshlasak, bugun bizga bosh oshpazimiz taom tayyorlab beradilar. Aslo siz tayyorlamaysiz. Bosh oshpazimiz Erlan aka, mana shu ko'z ichlariga yashiringan taomlardan birini tanlasangiz, bizga tortiq etadilar. Biz esa ana shu paytda siz bilan samimiy muloqotga kirishamiz. Hozir ko'zachalardan birini ochib, ichida nomi yashiringan taomni tanlasangiz, bosh oshpazimiz uni tayyorlaydilar. Marhamat. Rahmat. Demak, qanday taom nomi yozilgan ekan? Ko'klam. Aynan bahorga mos taom. Qanday maqsadlar kerak bo'ladi ko'klam taomi uchun? Bizga ko'klam taomi uchun ismaloq, jag'jag, yalpiz va lavash, piyoz, go'sht va balg'ar qalampirini ishlatamiz. Demak, bu qanday ko'rinishda bo'ladi taom? Bilishimcha o'rama shaklida bo'lsa. O'rama shaklida bo'ladi. Ko'katlarimizni qovurib olamiz va lavash qo'rab. U qo'rada pishiriladi. Qo'rada pishirib olamiz. Siz shifokor sifatida bugungi taomni qanday baholaysiz? Alo. Endi pishirilajak taomni demoqchi. Alo, baholayman. Bu taomni pishirish rejasi paydo bo'lganiga. Nega? Qadriyatlarimizda bahor oyi ilik uzildi davri deb gapirilgan. Momolarimiz bu davrda ana shu ilikni uzmaslik uchun, ya'ni tanani sog'lom bo'lishi uchun, kasalliklarga chalinmasligi uchun asrlar davomida ana shu davrda darmondorlarga boy bo'lgan taomlarni yeyishgan. Bu albatta sumalak, albatta xalim, albatta ko'katlar. Bu yuqorida aytib o'tgan barcha taomlarda inson organizmi uchun juda ham kerak bo'lgan C vitamini va B guruhidagi barcha vitaminlar bor, ayniqsa mana ko'katda. Shuning uchun bobolarimiz qadriyatlarimizda to'g'ri ovqatlanishi barcha choralarni ko'rib, ana shu qadriyatlarni bizgacha yetkazib olishgan. Men o'ylaymanki, bugungi bu davrda yashayotgan barcha mas'ullar ana shu qadriyatni keyingi avlodlarga omon eson boyitib yetkazib berish vazifa. Men o'ylaymanki, oshpazlarimiz bu borada alohida o'zini hissasini qo'shadi. Bu taomlarni mazali bo'lishida, bu taomlarni ko'proq insonlarga taqdim etishda ularning xizmati katta. Ko'rsatuvimiz nomidan kelib chiqib so'ramoqchi bo'lganimiz, o'zi hech vaqt topiladimi oshxonaga kirib turishga, ijodiy fantaziyangizga erk berasizmi hech? Kelin olganimdan beri yo'q deyarli. O'zi umuman oshxonada o'sha kelinlik paytingizda bir u davrlar men juda ham katta oilada kelinlik qilganman. Qaynona, qaynota, qaynbo'yni, qaynagachlar, o'zimning 4 ta farzandim, mehmonlar ko'p kelardi. Ertalab soat 4 dan oshxonada edim. 4 dan 12 gacha oshxonada harakat qiladigan davrlar edi. U vaqtda hatto ichimlik suvi ham oshxonada emas edi, u yo hovlida, yo ko'chamizda bo'lar edi.
ana bundek ko'p harakatlik davri bugungi kunda uy bekalarini barcha harakatlarini jamlaganda ham chiqmaydi. Chiqmaydi. Barcha qulaylik bor, sharoitlar yaratilgan. Albatta, albatta. Va aytaylik, shu farzandlaringiz sizdan bir o'zingizning taomingizni qumsab qolganda ham pishirib bermaysizmi? Albatta, pishiraman. Ayniqsa o'zimizning jaydari taomlar bor, non palov. Non palov ayniqsa yakshanba kunlari quyosh 12 ga yaqinlashib ko'tarilgan davrida o'sha oddiy piyoz bilan kartoshkani qovurib, uning ustiga nonni bosib, keyin pishgandan keyin ko'k piyozni to'g'rab yeyish, bu men o'ylaymanki, har qanday bolani o'sha onasi pishirib bergan ovqatni eslatuvchi eng zo'r vaqt bo'ladi. Demak, bugun bizga bosh oshpazimiz tayyorlab bergan taom ham sizning yodingizda qolishiga umid qilamiz. Mazasi yodingizda qolishiga umid qilamiz. Hozir esa taom tayyor bo'lgunga qadar ko'rsatuvimizning rasmiy qismiga, ya'ni suhbat qismiga kirishsak, marhamat. Keyin suhbatimiz maromidan kelib, taomdan ham xabar olib ketamiz. Marhamat. Elmira opa, avvalo yangi tashkil etilgan vazirlik, uni tashkil etishning asosiy omillari va ushbu tizimga yuklatilgan vazifalar haqida bilib olsak, vazirlik faoliyati qaysi mezonlar asosida tashkil qilinadi-yu, bunda mahalla va oila hamkorligi qanday o'rin tutadi? Bugungi kunda bu vazirlikni nega tuzilganligini davlatimiz rahbari islohotlarimizning me'mori sifatida bu qarorni, juda qiyin qarorni qabul qilganlari va bu bugungi kundagi oilani ham, mahallani ham o'z vazifasini bajarishda to'siqlar borligi. Prezidentimiz o'zlarini ko'pgina chiqishlarida hamkorlikni eplolmaymiz deb gapirdilar. Ayniqsa bu o'sha mana shu jamoat tashkilotlarini hamkorlik qilishda, oilani qo'llab-quvvatlashda, mahallani oyoqqa turib olishda, mahallani mustahkam bo'lishda, obod bo'lishida, xavfsiz bo'lishida hamkorlikni eplolmayotganligimiz va bu ishlarimiz tizimli emasligi. Tizimli ish degani 365 kun harakat qilish va bu akademik Pavlov aytganidek shartli refleksni shartsiz refleksga aylantirishimiz kerak. Ya'ni misol uchun tushlik vaqtida taomga bo'lgan ehtiyoj va bu taomni ko'rganimizda bizda o'sha oshqozonda ham og'iz bo'shlig'idan fermentlar ajratish reflekslarini biz boshqara olmaymiz. O'zidan o'zi bo'ladi. Demak, o'sha mahallani qo'llab-quvvatlashdagi bu hamkorlar harakatlarini o'zidan o'zi bo'lish darajasigacha yetishimiz kerakligi to'g'risidagi e'tirozlari bor edi. Ana shu e'tirozlarni bartaraf etish maqsadida mana yangi vazirlik tashkil qilindi. Har qanday inqilobiy farmonlar, qarorlar, hujjatlar ijrosi bilan qimmatli. Bugun ana shu yangi vazirlikni ijro mexanizmlarini yaratishdi va tizimli ishlarini to'liq boshqarishda katta kuch, katta salohiyat va juda katta ishlarni qilish ko'zda tutilgan. Mana davlatimiz rahbari video selektor o'tkazdilar. Yana bir bor bizga boshqaruvdagi maktabni ko'rsatib berdilar. Davlat rahbari o'zi imzolagan farmonni bir oydan keyin muammolari qanday, nimalarga ulgurildi, nimalarda to'siqlar bor, nimalarga hali qo'l ura olmadik. Shuni batafsil tahlilini qilib, har bir yo'nalish bo'yicha har bir vazir o'rinbosariga, vazirimizga, boshqa tashkilotlarga aniq-aniq topshiriqlarni berdik. Elmira opa, shu o'rinda savol tug'iladi. Mana hozir aytyapsizki, mahalla va oila hamkorligini albatta shu tizimli yo'lga qo'yish rejalashtirilgan deyapsiz. Lekin bir narsadan ko'z yum bo'lmaydi. Faqat
og'ir vaziyatda qolgan ayolgina mahalla yig'ini faollariga murojaat qiladi. Demoqchimanki, bizga xos odat uydagi gapni ko'chaga olib chiqmaymiz. Olib chiqsak-da, u o'sha ikkita qo'shni ayol miqyosidan nariga o'tmaydi-da. Mahalla va oila masalalari bo'yicha vazirlikning jamiyatdagi muammolarni topish va o'rganish, hal qilishdagi yo'li qiziq bizga. Qanday yo'l tutasiz? Muammolarni topish, ularni bartaraf etish fuqarolar o'zini o'zi boshqarish organining vazifasi hisoblanadi. Ko'ryapsiz-a? Davlat idorasi o'zini o'zi boshqarish organi ko'rinishidagi nodavlat notijorat tashkiloti hisoblanadi mahalla. Ana shu o'zini o'zi boshqarish organini qadriyatlarimizda belgilab berilgan o'sha oilaga yordam berish, oilani qo'llab-quvvatlash masalalaridagi vazifalarni bajarishdagi to'siqlarni o'zini o'zi boshqarish organi hamma masalani hal qilishga kuch, salohiyat, imkoniyatini biz tiklash uchun bu vazirlik o'zini o'zi boshqarish organini qo'llab-quvvatlaydi. O'sha davlat idorasini farmonda 10-bandida alohida yozilib qo'yilgan. Vazirlik o'zini vakolati doirasida, ya'ni oilani qo'llab-quvvatlash, mahallani qo'llab-quvvatlash vakolati doirasida qabul qilgan qarorlarini ijrosida barcha mutasaddi davlat idoralari majbur. Ijroga majbur deb aytilgan. Shunday belgilab qo'yilgan. Bitta misol, kichik tadbirkorlikni amalga oshirayotgan ayollarimiz bozor masalasida qiynaladi. Ularni misol uchun pishirgan pishirig'i yoki bo'lsam tikkan o'sha mahsulotlarini qayerga oborib olib chiqib sotish kerak va undan qanday daromad olish kerak? Mana shu to'siqlarni bartaraf etish vazirlikning yelkasiga yuklatilgan. Yangi vazirlik mahalladan tortib to respublika darajasigacha 40 mingdan ortiq xodimni birlashtiradi va ularning bir yoqadan bosh chiqarib, yagona maqsad yo'lida faoliyat ko'rsatishlarini ta'minlaydi. Joylarda muammolarni hal qilishning yaxlit va ta'sirchan tizimi qanchalik samarali bugungi kunda? Biz endi birinchi qadamlarni qilyapmiz. Birinchi qadamlarimiz ijrochilarni farmonni mazmun mohiyatiga tushunishi, umuman bu yangi vazirlik nima bilan shug'ullanishini avval ijrochilarimizga tushuntirishimiz kerak. Ular o'zini qiladigan funksional majburiyatlarini aniq anglash kerak va hamkorlikda ishlashni o'rganish kerak. Umuman katta tizim ishini boshlashda albatta qandaydir bir muddatlar kerak bo'ladi, lekin davr talabi buni qanchalik bo'lsa ham tezroq qilishimiz va chunki kun davomida har kuni bo'layotgan o'zgarishlar bizni ishimizni jadalroq bo'lishini taqozo etadi. Men o'ylaymanki, bu borada mana birinchi qadamlarni tashlayapmiz. Keyingi qadamlarimiz shiddatliroq, aniqroq va samaraliroq bo'lishini barcha chorasini ko'rishimiz kerak. Vazir o'rinbosarlari, ya'ni shu yangi vazirlikning o'rinbosarlari oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy yo'nalishlar hamda keksalarni ijtimoiy rag'batlantirish, yoshlarda vatanparvarlikni mustahkamlash masalalari va hokazolar bilan shug'ullanadi. Ya'ni mana shunday ijtimoiy masalalar bilan oilaviy tadbirkorlik, mana o'zingiz aytdingiz, kichik biznes rivojlantirish, tomorqani obodonlashtirish, ekologiya, bandlikka ko'maklashish kabi jabhalarga siz kabi mas'ul o'rinbosarlar jalb qilingan. Qamrovning bu qadar kengligiga ham biroz tushuncha berib o'tsangiz. Bu yerda men o'ylaymanki, oilaga taalluqli barcha yo'nalishlar qamrab olingan. To'g'ri, keng, lekin bitta oilani muammolarini, yo'nalishlarini ko'radigan bo'lsak, bu ham keng. Oilada farzand tarbiyasi masalami? Masala. Oiladagi qadriyatlarga rioya qilish masalami? Masala. Oilani daromadini topish, oila a'zolari sog'lom bo'lish masalasi. Bu ham masala. Ularning ta'lim olishi ham. Ta'lim olishi masala. Oilada huquqqa rioya qilish. Qonunni buzmaslik, vazirlik ham ana shu barcha masalalarni qamrab olishi kerak. Lekin men sizga aytaman, shunday zo'r oila bekalari bor, shunday zo'r oila boshlari bor erkaklarimiz. Ular oqil va oqila farzandlarini tarbiyalashga, oilasini farovon qilishga, oila a'zolarini sog'lom bo'lishga erishayaptiki, u bu qamrovlar keng, unchalik keng emasligini, bu oila boshi uchun,
oila bekasi uchun bu narsalar hayot tarziga aylangan va bu uchun alohida hech qanday kuch ham ishlatmayotganligini ko'ramiz. Shuning uchun biz vazirlikni ham bu boradagi ishlarni shunchalik aniq yo'lga qo'yishimiz kerakki, o'sha tizimli ishni amalga oshirsak, bu bizga hech qanday kengligini ham ko'rsatib berish kerak emas. Natijalar zo'r bo'ladi. Ya'ni siz aytgandek shartsiz refleksga aylanish kerak. Juda ham oqli xulosa qildingiz. Shartli refleks, shartsiz refleksga aylanish kerak. Bu juda ham muhim. Siz fuqarolar bilan, ayniqsa ayollar bilan ishlash, ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishda yangi usullarni taqdim etgansiz. Davlat tashkilotlari va jamoatchilik hamkorligi orqali ayollar muammolarini hal qilishdek muhim ishlar bajargansiz. Bunga sizni nima undagan? Ya'ni sizni mana shunday ishlarni qilishga undovchi omillar haqida bilishni istardik. Men 9 yoshimda otam qazo qilganlar. Onam 3 farzandimdan yolg'iz qolganlar. Opam, men ukam. Negadir o'sha 9 yoshli vaqtimda onamning dardini ko'rib yosh bo'lganman, otadan judo bo'lish nima ekanligini balkim tushunib yetmaganman, lekin onamni dardini ko'rganimda men endi shunday harakat qilishim kerakki, onam mendan hech qachon meni xatti-harakatlarimdan xafa bo'lishlari mumkin emas. Meni xatti-harakatlarimdan faqat xursand bo'lish kerak degan xulosa bilan yaxshi o'qishga uyda yumushlarni bajarishda juda ham mas'uliyatdan qarashda odamlarga yordam berishda xato qilmaslikka harakat qilganman. Keyin men otamni kasbiga o'rnak olgan holda otam shifokor bo'lgan edilar. Shifokor bo'lishni niyat qilganman. Shifokor bo'lishdagi eng birinchi talab bu qalbingda insonlarga yordam berish mafkurasi bo'lish kerak. Men mafkurani qalbga bog'layotganim bu ham ongda ham qalbda yurak bilan barobar insonga yordam berishim kerak va bemorning manfaati ustuvor degan tushuncha bilan bu kasbga qadam qo'yish kerakligini o'zimga belgilab olganman, ahd qilganman. Demak, kasbimga qadam qo'ydim. Odamlarga yordam berish kasbini ham eng og'ir sohasini bu anesteziologiya reanimatsiya sohasi u insonni o'lim bilan hayot o'rtasida hayot o'rtasidagi kurashga bog'liq va anesteziologiya esa katta-katta amaliyotlarda inson og'riq sezmasligini ta'minlash yo'nalishi ana shu yo'nalishda ishladim. Men o'ylaymanki kasbim meni shunga o'rgatdi. Chunki anesteziologiyani bitta eng muhim sharti bor, bu sen bemorga berayotgan dorilarning dozalari juda nozik va kichkina ekanligi. Bu dozalarni berishda xato qilish kerak emas. Men keyin hayotimda ana shu dozada xato qilish kerak emaslik ko'nikmasi hayotimga ham o'tdi. Endi qilayotgan qadamimda yana o'sha onamni xafa bo'lmasligidagi xatoni qilmaslik kasbim buni mustahkamlab berdi. Agar san kasbingga sadoqating bo'lsa, sen qalbingda bemor manfaati ustuvor degan mafkurani joylashtirgan bo'lsang va sen hamkorlikda bir tan bir jon bo'lib ish qiladigan bo'lsang, ishonch bo'lmagan va qila olishi qiyin bo'ladi deb o'ylagan jarayonda ham nimagadir erishishing mumkin ekanligini isbotlay oldik. Mana hozir siz oldingizga kelishdan ham oldin bitta ayol kutib turgan ekan, xonamni oldida u bilan gaplashsam, u ish dan bo'shatilishi masalasidagi muammolar bilan murojaat qildi. Hozir uni ham hamma masalalarini kim shug'ullanish kerakligini belgilab yechib, ertaga keling yoki inningga keling yoki bo'lsam arizalar orqali muammo yechish bizga to'g'ri kelmaydi degan o'sha prezidentimizni 3 yil davomidagi talablari, men bosh vazir o'rinbosarlikdan yana sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari bo'lib o'tganimda men o'sha maktabni yana bir yo'nalishini o'tdim. O'sha murojaatlar bilan ishlash maktabini mana o'sha 2.5 yil vazir o'rinbosari bo'lib ishlagan bo'lsam, u ham bugungi siz berayotgan savolingizdagi o'sha ko'nikmani shakllanishiga sabab bo'ldi. Ko'ryapsiz-a? O'sha beshikdan qabrgacha degan tushunchani men hayotimda o'zim ko'ryapman.
yana o'rganish kerak, yana shakllanish kerak. Men o'ylaymanki, bunday shakllanishni chegarasi yo'q. Bugun yurtimizda xotin-qizlarning haq-huquqlarini, qonuniy manfaatlarini ta'minlash, qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish bir so'z bilan aytganda, ularni jamiyatning teng huquqli, faol va bunyodkor a'zosiga aylantirish borasida xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Yangi vazirlikning siz mas'ul bo'lgan lavozimi bunga qanchalik mas'ul? To'liq mas'ul. Biz mana farmonda o'sha avvalgi xotin-qizlar qo'mitasidagi boshlang'ich tashkilotlarni to'liq saqlab qolish. Chunki yangisini tashkil qilmaguncha eskisini buzmagin degan o'sha faylasuflarimiz gapirgan va iqtisodchilarimiz, umuman siyosatchilarimiz bu borada qayta-qayta tasdiqlagan bu jarayonni o'sha xotin-qizlar qo'mitasini 42,000 ga yaqin boshlang'ich tashkiloti bor edi. Farmonda ana shu boshlang'ich tashkilotlarni saqlab qolishning barcha chorasi ko'rilgan. Bugungi kunda ayollar manfaatini saqlashda, uni mustahkamlashda va ayollar manfaatini himoya qilishda ana shu boshlang'ich tashkilotlar bu har bir mahalladagi, har bir ishlab chiqarishdagi, oliy ta'lim muassasalaridagi, maktab, tibbiyot muassasalaridagi boshlang'ich tashkilotlar ular ayollarni o'sha huquqini himoya qiladi, manfaatlarini himoya qilishida faoliyatini biz davom ettirishimiz kerak. Va ayollar masalasini bilan ishlaydigan nodavlat notijorat tashkilotlarini biz qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Kechagi selektorda ham ayniqsa o'sha nodavlat notijorat tashkilotlarining ayollarni tadbirkorlikka o'qitish, ularni hunarga o'rgatish, umuman o'quv masalalari bo'yicha ishlaydigan nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash. Moliya vaziriga ham alohida topshiriq berdilar. Bu biz uchun juda ham qimmatli ularning ko'rsatmalari. Biz bu nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlashdagi ishimizni ham davom ettirishimiz kerak. Shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tsam, shu prezidentimiz tashabbusi bilan og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlarni, mana hozir o'zingiz aytingiz, shu jumladan nogironlik bo'lgan, kam ta'minlangan farzandlarini to'liqsiz oilada tarbiyalayotgan va uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj onalar uchun turar joy ta'minlash masalasi ham ko'tarildi. Uning yechimlari ham taklif etilyapti va bilamiz, siz onalik va bolalikni ijtimoiy himoya qilish, nogiron bolalar tug'ilishining oldini olish, kam ta'minlangan oilalarga tibbiy va ijtimoiy yordam ko'rsatish, chekka hududlarda istiqomat qiluvchi ayollarning turmushini yaxshilash bo'yicha bir qancha ishlarni amalga oshirgansiz, garchi o'sha yillari yo'nalishingiz boshqa bo'lsa-da. Bungacha bunga nima undagan sizni? Nogiron bolani tug'ilishi ayolni homiladorlikdagi jarayoni yoki bo'lmasa homilador bo'lgungacha jarayoniga bog'liq ekanligi va bu masalada albatta mutasaddi tashkilotlar o'zini ishtirokini amalga oshirmasa bu boradagi ham xatoliklarimiz ko'p bo'lishi, shu nogiron bolani tug'ilishida bizni davlat idorasini vakili sifatida aybimiz bor ekanligini tushungan holda uni qo'llab-quvvatlash biz uchun ham qarz ham farz ekanligini men qayta-qayta gapirmoqchiman va o'sha Sog'liqni saqlash vazirligida ishlagan o'zimni hamkasblarimga ham buni qayta-qayta takrorlar edik va birga harakat qilishga o'rgandik va yuzlab ana shunday nogiron bolalarni yuragini operatsiya qilishda hayotini to'laqonli va tibbiyotda uni hayot sifatini yaxshilash deb aytiladi. Hayot sifati yaxshilangan holda o'zini faoliyatini olib borishi, o'qishi va keyinchalik u oilasiga va davlatga, jamiyatga nafi tegishi to'g'risidagi orzulari bilan bemalol yashashini ta'minlash degan harakatlar, maqsadlar meni boshqa maqsadim yo'q ekanligini aytib o'tmoqchiman. Elmira Erkinovna, ko'rsatuvning o'ziga yarasha tartib-qoidalar bor, ya'ni hozir taomdan xabar olishning ayni mavridi. Taomimiz ham menimcha tayyor bo'lib qolyapti. Ko'ramizmi borib? Qovuryaptilar. Mana ko'katlarimizni yarim tayyor shaklda keltirdilar. Bilishimizcha Erlan aka hozir lavash xamiriga o'rab olasiz ko'katlarni. O'ramiz hozir. Undan so'ng mana bu bulg'or qalampiri va go'shtnichi, uni qo'rada pishirasizmi yoki alohida qovurib olasizmi tovada? Bulg'or qalampirini salatga qo'shamiz, go'shtni ham salatga qo'shamiz. Ilmira opa, mana bugungi kunda sog'lom ovqatlanish tushunchasi bor.
bu g'oyat muhim tushuncha. Ayniqsa hozirgi sharoit kishidan to'g'ri ovqatlanishni talab qiladi, lekin sog'lom ovqatlanishni hamma o'zicha talqin etadi. Kimdir qimmat, og'ir taomlarni immunitetni ko'taradi deb o'ylasa, kimdir sabzavotli sho'rvalarni ma'qul ko'radi. Shifokor sifatida sog'lom ovqatlanish tushunchasini siz qanday izohlagan bo'lardingiz? Avvalambor sog'lom ovqatlanish tushunchasi bu birinchi navbatda me'yorda ovqatlanish, vaqtida ovqatlanish va ovqatlangandan keyin barcha harakat chorasini ko'rish kerak. Ya'ni jismoniy faollik chorasini ko'rish kerak. Lekin men yana navbatdagi qadriyatlarga qaytishni lozim topaman. Qadriyatlarimizda o'sha quvvat bo'ladigan taomlar, misol uchun ko'zi yorigan ayolga atala ovqat yoki bo'lmasam og'ir amaliyotdan chiqqan kuchi qolgan insonga ham kaloriyasi kuchli ovqatlarni berish yoki bo'lmasam kam harakat lekin semirishga moyil bo'lgan insonlarga yengilroq ovqatni tanovul qilish. Keyin mana ilik uzildi davrlarida, ayniqsa qish davrida o'sha xonadonlarda o'sha dasturxonga yong'oq, mayiz, turshakki qo'yilishi bu nafaqat bizni hududimiz, O'zbekiston hududidagi o'sha qishda saqlanib qolinadigan va seni tanangdagi barcha ehtiyojlarni qondiradigan, to'ldiradigan o'sha darmondoriga boy mahsulotlar balki butun dunyo uni tan olyapti bugungi kunda o'sha turshakni ham, o'sha yong'oqni ham. Lekin bu bizning qadriyatlarimizda bor edi. Mana bahorga chiqib ko'katlar, o'sha sumalaklar ham hammasini o'zini joyi bor. Agar biz milliy qadriyatlarimizga suyangan holda va bugungi talablar, chunki biz 50 yil oldingi harakatlarimiz bugun yo'q. To'g'ri. Shuning uchun bugun olimlarimiz ham o'sha avvaldagi kaloriyalarni belgilashdi. Insonni kam harakat bo'lganligini ham inobatga olishyapti. Shuning uchun biz ba'zi bir hollarda ana shu kam harakat bo'lganimizni inobatga olib, kamroq kaloriyali ovqatlarni yeyishimiz maqsadga muvofiq. Siz aytdingizki, oshxonani to'liq kelinlarga topshirganman. Lekin baribir oshxonadan xabar olib turasiz qaynona sifatida va oshxonadagi sizning asosiy talablaringiz nima? Tozalik va gigiyenadan tashqari. Mehr qo'yib ovqat pishirish. Darro bilinadi agar mehr qo'yilmasdan ovqat qilingan bo'lsa. Shuning uchun taom pishirishda ham o'ylaymanki, oshpazimizda ham o'sha mehr bilan ovqat pishirish kasbiy mahorat darajasigacha ko'tarilgan. Albatta buni mana shu taomni, ko'klam taomni tatib ko'rib bilamiz. Ana shundagina haqqoniy bahoingizni berasiz. Hozir esa Erlan akani mana shu ijod jarayonlarida qoldiraylikda suhbatimizni siz bilan davom ettiramiz. Menimcha suhbatimiz tugagunga qadar ovqat ham tayyor bo'lib qoladi. Keyin tatib ko'ramiz. Ma'qul. Marhamat. Ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida siz haqingizda davlat va jamoat arbobi sifatida Elmira Bostixonova jahon sivilizatsiyasiga munosib hissa qo'shadigan ma'naviy va ma'rifiy qadriyatlarni saqlash borasida tashabbuslar bilan ajralib turadi tarzda fikrlarni o'qidik. Tibbiyot, jamoat ishlaridan tashqari ma'naviy hayot ichida bo'lish tashabbusining shakllanishi asosi oilangizdanmi yoki ijtimoiy muhit sabab bu yo'nalishda faolmisiz? Bolalik davrimda men aytib o'tdim, onamni yolg'iz ayol 3 ta farzandi bilan qanday hayot kechirishini ko'rganman. Onam hech qachon hech kimga men yolg'iz ayolman deb aytmaganlar. Onam hech qachon hech kimdan, hatto qo'ni-qo'shnilardan ham menga yordam bering deb yordam so'rab chiqmaganlar. Onam sut kombinatida ishlardilar, laboratoriyada va onamni o'sha ehtiyot qilish tamoyili men uchun muhim bo'lgani uchun biz o'zimdan katta opam bilan uyni toza tutish, maktabdagi hamma darslarni qilish, onam kelishlariga mana shunda stol boshiga
salfetkalarini qo'yib, yoniga gazeta qo'yardik. U vaqtda gazetalar aniq o'qilar edi va qoshiq, pichoq, vilka, tarelkalarini qo'yib, nonni qo'yib kutib o'tirardik. Onam kelib qo'llarini yuvganlardan keyin ovqatni olib kelardik. Onamni iloji bo'lsa kamroq harakat qilib, kechqurun dam olishlarini istardik, ta'minlardik. Ana shu oiladagi qadriyatlar hech qachon qanchalik qiyinlik qiyin bo'lmasin, sen o'zingni kuchingga, o'zing ishonishing kerakligi va oila a'zolaring bilan ana shu muammolarni yechishni barcha chorasini ko'rishing kerakligi. Bu borada o'sha onam o'zlarining namunalari bilan bizni tarbiyalardilar. Onamni otalari va onalari, bu jonim va dodajonim, otamning aka ukalari, onamning ovsinlari. Onam ovsinlarga bo'lgan munosabatda men uchun namuna edilar. Ovsinlarni naqadar hurmat qilishligisi, ovsinlarni farzandlarini, mening amakimning bolalariniga onalik, ikkinchi onalik qilishlari, mana men bugun kunda o'zimni amakimni barcha farzandlarini xuddi tug'ishgan aka ukadek, opa singildek qabul qilishimga onam sababchilar. Onam olamdan o'tib ketgan turmush o'rtoqlarini, aka ukalari, opalarini hurmatini juda ham joyiga qo'yganlar va o'z xatti-harakatlari bilan o'zlarini ham hurmat qilishga sababchi bo'lganlar. Mening amakilarim va mening opoqlarim, ularning umr yo'ldoshlari onamni cheksiz hurmat qilishgan. Dodajonim, buvijonim, onamning ota-onalari misolida men erta olamdan o'tgan kuyovni yo'qligini qiziga bildirmaslik tartibini o'rganganman. Ular har hafta shanba, yakshanba kelib, dodam daraxtlarga qaragan, yerlarga qaragan, biz o'zimiz ekardik hovlida, Toshkent shahrining markazida. Daromad uydan chiqish kerak. O'sha barcha ekinlar, pomidor, bodring, baqlajon, bulg'ar qalampirlar va hokazo va hokazo. Dodamlar gulos, gulosni ham bir necha turini, olma, o'rik hammasini ekkan edilar. Ularni onamni opalari, xolaposham, Nigoraxon degan xolaposham bor edilar. Uni qana qilib bekitib qishki g'amlash, hammasini oiladagi bu jarayonlarni qadriyatni ko'rganimdan keyin bu qadriyatlar barcha oilada bo'lishini xoladim. Qo'ni qo'shnichilik qadriyati. Hatto o'rin ko'rpani yig'ishda ham ular kelib bizga, yoki bo'lmasam qayerdadir bir chalg'ib o'ynab qolsak, chaqirtirib, hozir onang ishdan keladi. Uyini tozalashga ulgurdingmi? Ovqating tayyormi? Misol uchun o'sha men Ozarbayjon ayollari yonimizda qo'shnimiz Kimyo nana degan ayol bor edilar. O'sha pahlavalarni ozarbayjoncha ovqatlarni ularni qilganda ko'rganman. Dolma ham, dovga degan ovqatlar bor, u yozda ichadigan qatiqli sho'rva edi. Shu taomlarni pishirishni o'rgatish yoki bo'lmasam qandaydir bir tansiq taom bo'lsa, albatta kosada ko'tarib kelish yo tarelkada olib chiqib, onang ishdan keladi, oldilariga qo'ygin degan bu mehrni hozir qo'ni qo'shnilar orasidagi bunday munosabatlarni tiklash, bu qadriyatlarimiz naqadar muhim ekanligini men o'sha qo'ni qo'shnichilik qadriyatlari to'g'risida ma'ruzalar o'qiganimda albatta o'sha Voiz Koshifining qo'ni qo'shnichilik odobi to'g'risidagi fikrlarini alohida aytib va shu misollarni keltiradim. Biz durdona qadriyatlarimizni qaytarishimiz kerak va bu borada siz hozir odamlarni fikrini aytdingiz, men buncha xursandman. Biz buni albatta men qanchalik imkoniyat berdi yaratgan, qadriyatni qaytarish uchun barcha chorani ko'rishga va bu jarayonda hamma hamkorlarni, men hatto bu borada nemis hamkorlarini ham topdim. Konrad Adenauer jamg'armasini O'zbekistondagi mas'uli xuddi shu gapni gapirdi. Germaniya bugun oilasini yo'qotdi. Germaniya bugun o'z ayollarini yo'qotib qo'ydi globalizatsiya ta'sirida. O'zbekistonda hali o'zbek ayollari o'zini qiyofasini yo'qotgani yo'q. Hali o'zbek oilasi o'zini asrab qolishi mumkin va sizlarni durdona tuzilmaylar mahalla bor. Ana shu uchta narsani
saqlab qolishni barcha chorasini ko'ringlar dedi. Men shundan ham juda ham ruhlandim. Demak, qilayotgan harakatda hatto xalqaro ekspertlarning ham xulosasi bor va bu bugungi kunda davlatimiz rahbarining ham talablari xuddi shunday. Men o'ylaymanki, jamiyatni ham bunga ehtiyoji juda ham katta. Elmira Erkinovna, hozir shu o'rinda ayollar muammolariga to'xtalib o'tdingiz, ya'ni ayollar jinoyatchiligi. Ayni mavqeingizdan, dunyoqarashingizdan kelib chiqib, buning sababini nimada deb ko'rsatgan bo'lardingiz? Axir bizda o'zingiz aytganingizdek, ayollar mehr timsoli, qahramonliklar sababi bo'lib kelgan-ku hamisha. Shunda misollarimiz ham ko'p. Men har doim 2-chi jahon urushini misol qilaman. Agar esingizda bo'lsa, u vaqtda O'zbekistonda 6,5 million aholi edi. Shundan 1,5 millioni urushga safarbar qilingan. 1,5 million degan bu oila boshlari. Oilada ayol qolgan, bolalar qolgan va keksalar qolgan. Ana shu mamlakatimiz uchun eng og'ir davrda ayol obrusini to'kmasdan qahramonona. Agar yana bitta narsani mantiqan tahlil qiladigan bo'lsak, hatto davlatni ham o'sha davrda oilaga beriladigan e'tibori deyarli bo'lmagan. Nimaga? Chunki hamma e'tibor frontga ketgan, hamma e'tibor front oldidagi orqasidagi muassasalarga ketgan. Mahalla shug'ullangan va oilani o'zida ayol kishi saqlab qolgan hammasini. Bolalarni mehnat qilishga o'rgatish, urushga ketgan umr yo'ldoshiga vafodor bo'lib qolish va uni yaxshi kutib olib, qanday holatda bo'lmasin, uni borligi baxti ekanligini izhor qila olish. Bugungi kunda men o'ylaymanki, bu yana globalizatsiyaning ta'siri ayollarimizda qiyinchiliklarga bardosh bera olmaslikda xatolarga yo'l qo'yishi, uni yolg'iz qolishida. Bugungi kunda ayol yolg'iz qolishi kerak emas edi. Nafaqat umr yo'ldoshi to'g'risida gap ketyapti, bu yana o'sha oila a'zolari, qo'ni-qo'shni, jamiyat va davlat idoralari. Davlat idoralari demay, birinchi navbatda albatta ta'lim muassasalari, tibbiyot muassasalari, bandlik va mehnat munosabatlari muassasalari, huquqni muhofaza qilish muassasalari orqali yolg'iz qolish kerak emas edi. Lekin u yolg'iz qolgandan keyin jinoyat qilyapti. Biz to'ylar to'g'risida, kelin liboslari to'g'risida, gul otishlar, dabdabalarga qiziqib ketib, oila qurishda oilani qizimizga ham, uylanayotgan bolaga ham qanday ilmi bor ekanligini o'rgatmay qo'ydik-da. Xo'sh, qizim, oilada psixologik masalalar bor. Sen umr yo'ldoshing bilan munosabatda psixologni yordami kerak yo o'zing psixolog bo'lishing kerak. Qaynona, qaynota, qaynbo'yin, qaynsingillar bilan munosabatni ham shakllantirishda ilm o'rgatmasdan, qaysi libosni kiyasan, o'sha libos bilan biz shug'ullanamiz degan ko'proq ko'rgazmaga qiziqib qoldik. Demak, psixologik muammo oilada jismoniy mehnat qilish masalalari bor. Biz qizlarimizni o'sha ro'zg'or masalasidagi harakatlarga o'rgatishimiz kerak bugungi kunda. Chunki bu kimgadir xizmat qilish emas, oilani shakllantirish uchun bu xizmat. O'sha don-dunni qayerda saqlash kerak, ovqat pishirishda bugun qanday taqsimot qilish kerak, bu ilmni kim o'rgatish kerak? Yana ilm bor. Bu salomatliging to'g'risida. O'sha jismoniy faollik, to'g'ri ovqatlanish, zararli odatlardan voz kechish masalalari, huquqiy masalalar bor. Biz qizlarimizga ham, yigitlarimizga ham, uylanmoqchi bo'lgan yigitlarimiz va turmushga chiqish kerak bo'lgan qizlarimizda bu ilmni o'rgatmasdan faqat qanaqa libos kiyasan. Men har doim savol beraman jamoaga yig'ilganda. Xo'sh, agar qizimizga sovchi kelsa va bu sovchiga biz oq o'rab roziligimizni bersak, nima bilan shug'ullanadi qizni ota-onasi desak, sarpa bilan deb qo'yishadi. Qiziqdi. To'g'ri, bu yaxshi ijobiy jarayon, lekin biz qizimizga nimaga ilm bermaymiz? Shuning uchun kecha prezidentimiz kelin-kuyov bo'lish arafasida bo'lgan juftliklarni o'sha qisqa kurslarda
o'qitish masalasini oldimizga qo'ydilar. Ya'ni oilaga tayyorlash. Oilaga tayyorlash. Aynan ana o'sha libos, nechta mashina bo'ladi, qaysi to'yxonada bo'ladi, qaysi to'yxonada bo'ladi degan masala emas. Ana shu masalalarni huquq, psixologiya, tibbiyot va hokazo va hokazo masalalarni o'rgatadigan qisqa kurslarni o'tishimiz kerak. Bu ham juda ham katta jarayon. Eng muhimi yana o'sha tizimli, shartsiz refleks degan narsalar. Demak, barcha juftliklarni biz qamrab olishimiz kerak. Hammasini haqiqatdan bilim olganligiga iymonimiz komil bo'lishi kerak va ularni ilmli qilib, keyin to'yimizni harakatini qilishimiz kerak. Bizni bugungi kunda eng katta dushmanimiz sabab oilaviy ajralishlarga onani telefon orqali qizi bilan doimiy selektor bog'lanuvda bo'lishdi. Doimiy aloqada. Doimiy aloqada. Ha, sen nima deding? Ha. Oying nima dedilar? Ha. Ering qatta edi bu vaqtda? Ha, bugun ovqat yedingmi? To'g'ri. Hozir men boraman deb qo'yilsa ham, o'zim eshitganman. Qayoqqa borasan? Voy qizimni omnaqa qildi. O'zimni dugonalarimda ham buni eshitganman. Hech qayoqqa bormaysan. Qizing o'zini bu muammolarni o'zi yechish kerak. Lekin chegaradan o'tib ketish, oilaviy zo'ravonlikka o'tishda albatta, mana ko'rdingiz, oilaviy zo'ravonlikka o'tishda aralashuvni hech kim muhokama qilmaydi. Lekin oldindan o'shani oldin olishganda aralashuvni bo'ylashadi. Shuning uchun biz bu borada to'liq o'zimizni harakatlarimizni va aralashuvlarimizni, yaxshi ma'noda aralashuvlarimizni davom ettiramiz. Tibbiyot yo'nalishida tahsil olgansiz, bu o'zi emas, doktorlik yoqlagansiz, ilmiy ishlar, dissertatsiyalar, shogirdlar, yetuk kadrlar tarbiyasi, xullas ortga qarasangiz, bir ayolning nozik zimmasidagi ulkan vazifalar bajarilgan. Bunga biz chin dildan havas qilamiz. Shuningdek, jamoat ishlaridagi faollik, qo'mitadagi faollik, senat, so'ramoqchi bo'lgandim. Yana o'sha savol. Motivatsiya sizda qayerdan paydo bo'ladi, Elmira Erkinovna? Atrofimda qo'llab-quvvatlovchilar va tushunuvchilar doimo bo'lgan. Bu birinchi navbatda onam, opam, ukam, turmushga chiqqanimdan keyin umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshimni qo'llab-quvvatlash siz hech nimaga erisha olmasligim ehtimoli juda baland ekanligini aytmoqchiman. Chunki hatto men o'sha nomzodlik dissertatsiyamni yoqlayotganimda ham, keyin doktorlik dissertatsiyamni yoqlayotganimda ham ikkalasida ham mening oponentlarim birinchi navbatda umr yo'ldoshimga rahmat deyishgan. Olimlar bilishadi, ayol kishini ilm qilishi uchun albatta oilasi qo'llab-quvvatlashi kerak. Men uchun eng katta mukofot o'sha siz aytgan og'ir-og'ir ishlarda ishlab qaytib kelib, kechroq qaytganimda ham umr yo'ldoshim ham o'zlarining ishlari juda ham ko'p bo'lgan edi har doim. Oilani boqishda, oilani ta'minlashda meni deyarli hech qanaqa ishtirokim yo'q edi. Ularning yelkalarida edi. Ishlarni yaxshimi, charchamadim degan gaplari men uchun katta mukofot edi. Qanot paydo bo'lardi, men oilamda o'zimni o'sha siz aytgan qanday ulg'irardi siz degan savolingizga umr yo'ldoshimni ishlaring yaxshimi, charchamadingmi degan so'zlari oilamdagi qahramonlikni davom ettirishga to'liq asos bo'lardi, kuch-quvvat berardi. Bu hech ham balog'a emas. Men oyjonim, adajonim, qaynatam, qaynanam hammaligisi o'tib ketishgan. Ular uchun yaxshi kelin bo'ldim, chunki duo, duo, duo bu qandaydir bir nokamtarlik ham emas. Men yaxshi kelin bo'lganimdan g'ururlanaman, chunki ulardan keyin oyjonimni barcha qarindosh urug'lari haligacha men bilan bo'lgan munosabati oyjonim davrida qanday bo'lsa xuddi shunday. Men ham ularni alohida e'zoz bilan uyimga kelishsa to'rga o'tkazaman. Men qaynbo'yin qaynagachlarim uchun ham xuddi shunday bo'ldim va buni barchasini jarayonida onamni ham eng yaxshi farzandi bo'lishga harakat qildim. Farzandlarimni ham tarbiyasida men o'ylaymanki, bilasizmi, mana bu yaxshi harakat, mana bu noto'g'ri harakat. Bugungi soatimizda, men tarbiyaviy soatda men sizlarga mana buni o'rgataman degan harakatni qilmaganman. Meni ularning adasini,
xatti-harakatlari, bizning oilada oyjonim, adajonimga bo'lgan munosabatlari va bizni o'rtamizdagi qandaydir bir nizoni farzandlarim bir sekund ham ko'rmagani, bir daqiqa ham ko'rmagani bu meni hayot tarzimdagi bolalarim faqat namuna orqali katta bo'lganini ko'rdim. Kitobga muhabbat, musiqaga muhabbat, umr yo'ldoshim o'sha tambur, dutor chalishda, she'riyatda, san'at vakillari bilan birga bo'lgan do'stona munosabatlarda, bilasizmi, men jadidlarni hayotida ko'rganman, chunki o'zimni dodam o'sha jadidlardan bittasi bo'lishgan. Ular qanday jarayon bilan shug'ullanmasin, ularning hammasi pedagog bo'lishgan, lekin ular o'zaro guring qilishganda albatta tambur, albatta dutor, albatta surat chizish, albatta she'riyat bo'lgan. O'zbek ziyolilarini nima bilan shug'ullanishdan qat'iy nazar, ular san'atga, she'riyatga alohida munosabati bor ekanligi va bu oilani ma'rifatli qilib rivojlanishida o'zining hissasi bor ekanligi, qanday qilib bu qadriyatlarni tiklashimiz kerak emas. Demakki, o'sha farzandlaringiz tarbiyasida, mana siz o'zingiz aytgandek, yetuk bo'lib voyaga yetishda muhitning o'zigina yetarli bo'lgan. Ya'ni muhitdan qarab ibrat olib ulg'ayishgan. Elmira opa, pandemiya shifokor sifatida ham vaziyatni to'g'ri talqin etganlar qatorida aholi o'rtasida tushuntirish targ'ibot ishlari ko'lami haqida gaplashsak, davlat tomonidan misli ko'rilmagan chora-tadbirlar tezkorlikda tashkil qilindi. Koronavirusni cheklash, yengish borasida ayni damda to'kis sharoit yaratilgan va virus tarqalgan boshqa mamlakatlardagidan farqli ravishda bizda davo va profilaktika choralari to'liq byudjet mablag'lari hisobidan ta'minlanadi. Demakki, tojli virusni yengish faqat o'zimizgagina bog'liq, shunday emasmi? Bugungi bu vaziyat, bu tojli virus, koronavirus vaziyat, bu globalizatsiyani yana o'sha bitta namoyon bo'lgan jarayonlardan bittasi. Bu naqadar bizning mamlakatimiz uchun muhim ekanligini kecha video selektorda prezidentimiz alohida gapirib o'tdilar. Va haqiqatan bizning mamlakatimizda, men tibbiyot xodimi sifatida aytmoqchiman, nafaqat hozir lavozim egasi sifatidagina emas, tibbiyot xodimi sifatida bugun bizning mamlakatimizda bu virus bilan eng minimal asoratlar bo'lishini barcha choralar ko'rilyapti. Bu odamlar o'rtasidagi tibbiyotda kontakt deydi. Kontaktni eng past darajasiga erishish. Bu maktabdagi o'qishlarni to'xtatish, maktabgacha ta'lim muassasalari, o'sha majlislar, bu juda aniq va to'g'ri qilingan qaror. O'sha chegaralardagi munosabatlar. Ikkinchi masala, hammasini davlat byudjetidan qilib berish va buni Sog'liqni saqlash vazirligi va o'sha sanitar epidemiologik vaziyatga javob beradigan tashkilotlarni to'liq safarbar etish. Chunki to'g'ri aytdingiz, ba'zi bir mamlakatlarda u aholini o'zini yelkasiga qop ketgan, bunda albatta yana xatoliklar ko'payadi va u manboyiga yetgan eng past daraja balon bo'lib ketishi mumkin. Biz hozir faqat o'sha insonlarni o'zigagina bog'liq bo'lganligi natijasida paydo bo'lgan holatlarga duch kelyapmiz, vaqtida murojaat qilinmagan va shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilinmaganlik. Eng achinarlisi shov-shuvlar va insonlarni ongidagi o'zgarishga sabab bo'lyapti bu. O'zbekistondagina emas, butun dunyoda. Va bu o'zgarishlar vahima, shov-shuvlarga sabab bo'lyapti. Kecha davlatimiz rahbari bu boradagi ham o'zlarining fikrlarini aytdilar. Demak, biz o'sha vahima bilan shov-shuvga sabab bo'ladigan barcha omillarni bartaraf etishimiz kerak. O'sha yolg'on informatsiya berish, o'zaro bilmagan, tushunmagan mavzularda dilettantlikka yo'l qo'ymaslik. To'ppa-to'g'ri hamma narsada o'sha professionalizm bo'lish kerakligi to'g'risidagi masalalarda albatta
bu borada mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi ishtirok etish kerak. Biz o'zimizni vazirlikdan birinchi topshiriqlarimizni barcha 10 mingta mahallaga yubordik. U yerda o'sha oilaviy shifokor va patronaj hamshiralar bilan birgalikda mahallaning xotin-qizlar va oila masalalariga mas'ul bo'lgan mahalla raisining o'rinbosari birgalikda o'sha oddiy qo'l yuvish gigiyenasini targ'ib qilish va o'rgatish, to'g'ri ovqatlanish masalalarida, chunki agar faqat qo'l yuvishga o'rgatsangiz, yana shov-shuv boshlanadi. Biz o'sha sog'lom turmush tarziga nimalar kiradi? To'g'ri ovqatlanish, zararli odatlardan voz kechish, kecha prezidentimiz jismoniy faolligi, ya'ni yurish masalasi va shuni yonida yana shaxsiy gigiyena va 5-inchisi uy ozodagi. Demak, kompleks tarzda. Kompleks yondashuvda biz topshiriqlar tushirdik. Endi hozir mana hozir biz ham vazirlikda o'zimizning yo'nalish bo'yicha shtab qildik. Ana shu shtabda axborotlar endi yig'amiz. Uy tozalashga uyalmasin dedilar kecha prezident. O'rgatishimiz kerak qanday qilib tozalash kerakligini. O'sha gigiyenik talablarga javob beradigan o'sha tozalovlar, nam tozalovlar, quruq tozalovlar degan tushunchalar bor. Tozalov, tibbiy tozalov nuqtai nazaridan ana shu masalalarni biz targ'ib qilishimiz kerak va aholini fikrini bu borada shakllantirishimiz kerak. Sabr, toqat, sinov, intizom va o'zingdan ko'ra yaqinlaring to'g'risida qayg'urish masalasi bu iymonni mustahkamligidan-da. Yaqinlaring to'g'risida qayg'urishing, ularga jabr bo'lmasin. Mening atrofimdagi hamkasblarimga jabr bo'lmasin degan qayg'urish bizning iymonimizni mustahkamlab, bu sinovdan ham boyib chiqishimiz, mag'lubiyat bilan emas, g'alaba bilan chiqishimizni shart-sharoitini yaratib beradi. Elmira opa, ko'rsatuvimizga kelgan mehmon borki, albatta mana shu savol bilan murojaat qilamiz. Texnika, axborot asrida barcha narsa avtomatlashtirilgan bir paytda, o'zingiz aytganingizdek, globallashuv jarayonida shunchaki qo'lga kitob olib o'qish yoki tabiat qo'ynida sayr qilishni qo'msab qoladi kishi gohida. Dunyo tashvishlaridan chekinib, o'zini taftish qilgisi, qisqasi bevosita, bilvosita dunyoda bo'lgisi keladi. Sizda bu jarayon odatda qanday kechadi agar vaqt topilsa? Nabiralar bilan muloqot katta in'om ekan, Allohdan berilgan. Men qanchalik charchab kelmay, qanchalik bir shiddatli jarayonlardan qandaydir bir oilaga qaytib kelganda nabiram bilan bo'lgan muloqot yaratganini menga bergan eng katta in'om ekanligini mana bugun tushunib yetdim. Shuning uchun bu qadriyatda ham bizning o'zbek oilalarida keksalarni qariyalar uyiga berish degan tushunchadan yiroq bo'lishimiz va albatta keksalarning duosi, ularni farisht, bu bekorga gapirilgan gap emas. Keksa bor uyda o'sha daromadi ham ko'payadi. Baraka bo'ladi. Duolari bilan xavfsizlik ham ta'minlanadi. Yo'linga omon eson borib kelib olam degan duolar bo'ladi. O'sha er kishini ham, ayolni ham o'z xizmatiga omon eson borib qaytib kelishi masalasini ham keksalarni duosi hal qilishi to'g'risidagi qadriyatimiz va bu keksani bu oiladagi duo bilan birgalikda Alloh bergan nabira bilan muloqotni biz bugungi kunda eng katta o'sha bo'sh vaqtimdagi shug'ullanadigan jarayon ekanligini aytib o'tmoqchiman. Kitob o'qiysizlarmi yoki bir boshqa mashg'ulot? Kitob ham o'qiymiz. She'r ham yodlanadi, musiqa ham o'qiymiz, xola-xolakam ham o'ynaymiz. O'sha bilmadim, hozir bolalarda o'yinchoqlar ko'p. O'sha biz oldin ikkita cho'pni bir-biriga bog'lab, ko'ynak kiydirib, u ko'yna ham konfet qog'ozidan qilingan ko'ynak, chunki u rangli bo'lar edi. Hozir imkoniyatlar ko'p. U shifokor o'yinini o'ynash yoki bo'lmasam pazanda o'yinini o'ynash yoki bo'lmasam mana hozir uy qurish o'yinlarini ayollarimizdan kran haydovchilari borligini inobatga olgan holda albatta bu o'yinlarni o'ynab ko'rishi kerakligi va albatta klassikani ham, klassik adabiyotni ham o'qiyman. Men bu borada o'zimni tushuncham bor. Men 18 yoshda o'qigan kitoblarim, yana o'sha kitobni 40 yoshimda qayta o'qiganimda boshqacha xulosa. Mana hozir o'qiyotgan mana Balzakning Goriota kitobini o'qiyotganimda
18 yoshda qandaydir bir nafrat uyg'otgan qahramonlar bugun men bu yoshimda o'qib ularni tushunayotganligim va bu klassikani na qadar kuchli ekanligini nafaqat Balzak, Navoiy bobomiz, barcha klassik adiblarimizni kitobini hayotingni har bir bosqichida qayta-qayta o'qishing kitobni yangita o'zingga kashf qilishingga sabab bo'lar ekan. Shuni aytmoqchiman. O'shanda seni aqling mustahkamlanayotgani yoki o'zgarayotganini, seni hayot tajribang hayotga qanday ta'sir, seni tushunchangga ta'sir ko'rsatayotganini bilib olar ekansan. Rejalar haqida so'ramasak bo'lmas, shaxsiy, xizmat, oila ma'nosida rasmiy tilda aytganda kesimida. Albatta, oilada nabiralaringni hayotda o'zining yo'lini topganini ko'rish va bu yo'lni to'g'ri topish ganini ko'rib xursand bo'lish. Chunki men bu qabullarda, keyin ehtiyojmandlik masalalarida yaxshi farzand ham Alloh bergan ne'mat, yaxshi nabira, uni yaxshi tarbiyasi ham seni hayotingdagi eng katta yutuqlaringdan biri ekanligini ko'rib borib, demak, seni qilgan bu harakatlaring bolalaringning hayotini to'g'ri, nabiralaringning hayotini yaxshi bo'lishdi hissa qo'shganing va bu ham juda ham katta ish ekanligini, bu ham katta orzu, muhim orzu ekanligini aytib o'tmoqchiman. Xizmatda esa albatta mana yangi vazirlik da bu lavozimga meni tayinlagan davlatimiz rahbarini bu tanlovlari xatolik emas ekanligini barcha yo'llar bilan isbotlash. Bugungi men ana shu intervyuga rozi bo'lganim ham asosiy sabab ana shu. Televideniya orqali yo ommaviy axborot vositalari orqali chiqib o'zimni qanday inson ekanligimni ko'rsatish emas. Ana shu vazirlikni nima ish bilan shug'ullanadi. Bugungi kunda mahalladagi, oiladagi vaziyatda jamiyatni tushunchasi qanday bo'lish kerak va bu borada mening tushuncham qanday ekanligini aytishda ommaviy axborot vositalarini hissasi beqiyos. Operator yigitlarimizni ham, rejissyorlarimizni ham, jurnalistlarni ham bu boradagi ishini men agar nisbat bilan ko'rsatadigan bo'lsam, vazirlikni o'zini qilayotgan xatti-harakatlari bir 10% bo'lsa, 90% sizlarning harakatlaringiz orqali jamiyat buni biladi va bu borada biz qilayotgan ishimizni samarasini olishdagi muhim xizmatingiz bor ekanligini qayta-qayta e'tirof etishga tayyorman. Albatta, hamkorligimiz bardavom bo'ladi va biz imkon qadar iloji boricha yangi tashkil etilgan vazirlikning faoliyatini muqim yoritib boramiz. Albatta, fuqarolarimizga, aholiga bu borada mana tushunchalar berdingiz. Bu tushunchalarni yanada mustahkamlashda siz bilan kamarbasta bo'lamiz degan umiddamiz. Suhbatga berilib ketib, taom yodimizdan chiqibdi. Bilishimizcha taomimiz tayyor. Tatib ko'ramiz endi, Elmira opa. Rahmat. Rahmat. Elmira opa, marhamat. Taomimiz tayyor bo'ldi. Tatib ko'rishning ayni mavridi. Hozir bosh oshpazimizning mahoratiga baho berasiz. Bizni buvilarimiz har bir faslning mevasini to'yib yeb olish, o'sha tut pishganda tutni to'yib yeb olish, o'sha anjir pishganda anjirni to'yib yeb olish. Bu o'g'itlarda ham o'ziga yarasha asos bor. Chunki bir yilda bir marta o'sha uzilganda yiladigan narsalar. Keyin biz ko'proq chet elni parhezlarini o'zimizga qo'llashga harakat qilamiz. Avokado, va hokazo. Papaya. Bu bizni muhitga to'g'ri kelmaydigan oziq-ovqatlar. Bu mana bizni muhitimizga to'g'ri keladigan o'zimizning milliy taomlar. Ko'k somsa, ko'k chuchvara deymizmi? Ular bizning sharoitlarimizda ba'zi kasalliklarni oldini olishda, umuman tanani sog'lom bo'lishida, unga quvvat berishida o'zimizning bog'larimizda o'sgan mevalar, o'zimizning polizlarimizda, dalalarimizda o'sgan ko'katlar albatta
muhimroq ahamiyatga ega. Chet elning u ajnabiy meva sabzavotlardan ko'ra. To'g'ri aytdingiz va organizmimiz ham aynan bizning mahalliy meva sabzavotlarga moslashgan bo'ladi-da. Mana hozir ko'rinishiga. Eh, rahmat. Mana ko'rinishiga dastlab baho bering. Qanday? Endi taomiga baho beramiz. Mehr berilgani ana shu taomni taqdim etishdan boshlanadi. Demak, taomni taqdim etish sizga ma'qul bo'ldi. Ana endi birgalikda hozir tatib ko'ramiz. Boya aytganimdek mahoratlariga doim tan berishadi mehmonlarimiz. O'ylaymizki, sizga ham manzur bo'ladi. Qanday? Juda mazali. Go'shtdan ham tatib ko'ring. Go'sht ham qo'rada pishgan, maromga yetib, obi-tobida bo'lib pishgan. Yana qadriyatlarga qaytishga ruxsat bersangiz, umuman dasturxonga tortilgan ovqatni salbiy ta'riflash bizning qadriyatimizda yo'q. Lekin bu qadriyatimizga rioya qilishga bu gal hech qanday asos ham yo'q. Ovqat xafa bo'ladi deb to'g'ri aytganda, momolarimiz, bobolarimiz, demakki, oshpazimizning ishini 5 ga baholaysiz. Va yana qadriyatlarimizda taomni iste'mol qilgandan keyin duoga qo'l ochilganda shu taomni pishirganni qo'l ko'zi dard ko'rmasin degan duolar qilinadi. Bu albatta ularni keyingi faoliyatlarida bu duo ham o'zini hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Sog' bo'ling, ilohim qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Rahmat, bugun mana shunday ajoyib taom tayyorlab berganingiz uchun, mana shunday quvvatbaxsh taomlarni tayyorlashda aslo charchamang deymiz. Elmira opa, sizga ham ko'rsatuvimizda ishtirokingiz uchun rahmat deymiz. Hayotda o'zi muhim, nomuhim kasb, hunar bo'lmaydi, barchasi birdek muhim. Lekin inson salomatligi yo'lida xizmat ko'rsatish, jamiyat farovonligi yo'lida faoliyat olib borish, oilada mehr mayog'i bo'lish. Bu jihatlarning barchasi bir kishida kam uchraydigan, lekin mavjudligi sabab ko'pgina xayrli harakatlarga turtki bo'ladigan holat. Bunday kishi bilan suhbatdan esa albatta ibrat olinadi. Bugun shunday bo'ldi deb o'ylaymiz, teletomoshabinlarimiz. Norasmiy vaziyatda siz bilan suhbatlashganimizdan ibrat olishdi. Taom bahona dildan tillashdik. Vaqtingizni ayamay tig'iz paytda ko'rsatuvimizga vaqt ajratganingiz uchun alohida minnatdorlik bildiramiz. Faoliyatingizda omad tilaymiz. Rahmat. Men barcha bugungi ishtirok etgan, xizmat qilgan yigitlarimizga, Erlan Bek oshpazimizga va sizga Nozimaxon bugungi suhbat uchun va bugungi mening kunimni bu qismi juda ham samarali o'tgani uchun minnatdorchilik bildiraman. Rahmat hammalarga. Rahmat. Avval taom, keyin kalom. Ko'rsatuvimizni ushbu aytimning birinchi qismi bilan nomlaganmiz, lekin maqsadimiz ikkinchi qismiga muvofiq. O'ylaymizki, biz muhim hisoblagan, ya'ni rasmiy shaxs bilan norasmiy vaziyatdagi suhbat sizlarni ham befarq qoldirmadi. Salomat bo'ling.